أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله أما بعد محترم أهل الإسلام أهل إيمان عزيز مهمان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شكيل دي الله كحم بوسن يرد كان رب مزجر شكران لرمز بوسن كلام ده أيتبتكي والعصر ديبت والعصر

o'sha vaqtga qasam quronda qasam bilan kelishini ikkita sababi bor ekan birinchi sababi quronda qasam bilan kelsa bir narsa bandalar uchun o'ta muhim va foydali ekanligini bildirar ekan masalan masalan auzu <laughs> zaytun. anjir bilan qasam zaytun bilan qasam iya mana apelsin ham bor pomidori ham bor bodring ham bor-ku. anjir bilan qasam chunki anjir insoniyat uchun eng foydali narsa ekan anjir betta asr bilan qasam endi hozir bu, bu tomoniga o'tmoqchi emasmiz gap boshqa tomonda ikkinchi ma'nosi asr vaqti bo'lsa birinchisi ikkinchi ma'nosi yuz yillikka asr der ekan nega unga qasam ichiladi desa asrda bir asrda jarayon yakunlanar ekan jarayon agar tarixni bilgan ichimizda shu bilan shug'ullangan ma'lumoti bor birodarlarimiz yaxshi tushunadilarki ming to'qqiz yuz yigirma birinchi yil ming to'qqiz yuz yigirmanchi yil o'sha davr bilan shu davrni o'qib ko'rsangiz bir xil xuddi o'sha birinchi jahon urushi xuddi o'sha ovropani rusiyaga teskari turishi yo tovba xuddi narsa shu narsa bo'lib turibdiku asr bilan qasam asr bilan qasam ikkinchi ma'nosi qasam kelishini ikkinchi ma'nosi ketida kelayotgan gaplar muhimligini bildirar ekan masalan sizni e'tiboringizni jalb qilish uchun men mana uni urib qo'yaman hamma eshitsin deganim bu allohi toborak va taolo bandalarni e'tiborini qasam bilan tushirar ekan val asr asr bilan qasam iya ketida nima jiddiy gap bor nima zarur gap bor ollohim aytadi innal innal insana lafi usr albatta inson hasratdadir hasrat degani ziyondadir ya'ni insonni xatti harakati ham ziyon o'zi uchun ham ziyon atrofga ham ziyon gapirishi ham ziyon yurishi ham ziyon kitoblarda allohi taboraku va taolo hazrati otamiz odam onamiz havvoni yerga tushirayotib bir qonuniyatni e'lon qilgan ekan ibnu lil xarob va vuldulil fano debdi o'shandan buyon ibnu lil xarob va voldulil fano bundan keyin ham ibnu lil xarob va voldulil fano ma'nosi yer yuziga bolalaringiz harob etmoq uchun yer yuziga ota onalaringiz o'lmoq uchun tushing ma'nosi birodarlar insonni bolasi yer yuzini tor mor qilib tashlayapti şey xarob qilib tashlayapti şey yerni ko'rinishini qiyofalarini o'zgartirib tashlayapti şey tog'larni kesib tashlayapti şey daryolarni ko'mib tashlayapti şey unga yana chiroyli qilib ism qo'yib yuorgan urbanizatsiya deydi shaharlashtirish <laughs> insonni holi shu shu bilan bir qatorda voy otam voy onam yer yuziga farzandlaringiz xarob etmoq uchun ota onalaringiz o'lmoq uchun tushing bu gaplarni nega gapiryapmiz birodarlar dunyoni kuzatib turgan aql egasi ko'ryaptiki juda katta ziddiyat yuzaga kelib qoldi ovropo nato bloki buyoqda qo'shma shtatlari urusiyo bilan teskari turib qolgan biyoqda xitoyga teskari ana bomba tashayman mana bomba tashayman deb qo'rqityapti bir birini e domla qo'rqmang bular tashlayman deb qo'rqitaveradi yo'q yo' yo'q qo'rq mən, gülər, qo'rqitish mas bu haqiqat chunki bular buni tashagan ming to'qqiz yuz qirq oltinchi yil beshinchi avgust kuni xerosima degan shahriga tashagan ertasi kuni oltinchi avgust kuni nagasaki degan shaharga tashagan millionlagan odam o'lgan birodarlar birinchisi qur'oni karimda insoniyatni bu pelini aytayotgan bo'lsa ikkinchidan tarixda bunda fakt bor bu gaplarni nega gapiryapmiz istig'for aytaylik ekan xudoyimga istig'for aytaylik ekan duo qilaylik ekan birodarlar ichimizda qariyalarimiz bor ichimizda norasidalar bor ichimizda o'tlab yurgan chorvolar bor mana shularni hurmatidan balolar kemay turarmish bizni qilayotgan ishlarimiz bizni qilayotgan penlarimiz uchun yer yuzini yer yutib ketar ekan ey allohim gunohlarimizni kechirgin ey allohim o'zing panohingda asragin iloho allohim ko'p yil ko'p zamon na'matlaringdan yeb ichib o'zingga shukur keltirib yashashni allohim barchamizga nasib aylagin bir dasturxonga qarab qo'ying birodarlar ana go'sht ana qazi ana uzum ana meva ana ne'mat a bu dasturxon ustiga sig'mayaptiku ne'mat birodarlar dunyoda bundoq emas yetti yuz kilometr afg'onistonda narida ocharchilik hozir mana shu paytda ocharchilik ular ham bizga sizga o'xshagan odamlar polshani chegarasida belarusiya bilan polshani chegarasida minglagan mo'min musulmon xorzor nima o'ylayapsiz iroq kambag'al davlatmi bir kunda bir kunda iroqda bir million ikki yuz ming baril neft qazib olar ekan u kambag'al davlat emas xudoyi taboraku va taolo xor qilsa shunaqa qilib qo'yadi ollohim xor qilmagin o'sha mo'min musulmonni ham yurtiga tinchligini bergin bizdagi tinchlikka shukur keltirib yashashni allohim nasib aylagin soniyani hazrati payg'ambarimizga rasululloh sollallohu alayhi vasallamga durudu salovat va salomlarimiz bo'lsin muhtaram azizlar mana bugun murojjon akamizga ollohim nabira farzand beribdi ismini maryam deb qo'yibdilar shu ayollarni ismidan ikkita ism qur'onda kelgan uchta ism qur'onda kelgan bittasi maryam onamiz ikkinchisi hazrati musoni boqib katta qilgan osiyo ona uchinchisi hadicha onamizga ishora bo'lgan shu uchta ism kitobiy ism hisoblanadi ismi go'zal bo'pti hayoti go'zal bo'lsin umri go'zal bo'lsin odobi go'zal bo'lsin otangga e rahmat sani onangga rahmat sani deydigan holat bo'lsin undan tashqari muhtaram azizlar mana bu yerda yangi joylar qurilib imoratlarni remont qilib shu mo'min musulmon kelib bir duo qilsa deydigan maqsad bilan sizni bizni to'plabdilar ollohi va taolo bu bo'lgan makonlarni manzillarni obod etib bu joylarga yaxshilar tashrif qilsin endigi suhbat manzildagi muhim odoblardan bir eshitaylik allohim barchamizni rohi rostga boshlasin to'g'rida dinni boshdan oyoq' odob dinga siyosiy xarakter berib bo'lmaydi dinga siyosiy xarakter berib bo'lmaydi din bu odob xo'sh yemoqda odob ichmoq'da odob yotmoq'da odob turmoqda odob xo'sh uy joyda ham odob bormi ana shundan eshitaylik olloh taborak va taolo barchamizni hidoyatiga boshlasin manzildagi birinchi odob uni tanlash va saralash masalasi fayzlik joy bepay joy yaxshi joy yomon joy بازل ريتان. يا حمازاء الله، هم يرى، أوني يعشي يا مانجاج جلتهم، مقلصس، يا، أنا أونسنيشتين. إمام البخاري عن ابن عمر رضي الله عنهما قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لأصحابه لما وصلوا الهجرة فقال فلا تدخلوا على هؤلاء المعذبين إلا الباكين فإن لم تكون الباكين فلم تدخلوا عليهم إني أخاف أن يصيبكم ما أصابهم رواه البخاري بالتاية المعتكة حزرة ابن عمر رضي الله عنهما اتدل ابن عمر قال لها حزرة عبد الله ابن عمر حزرة عمر ابن الخطاب رضي الله عنه كتا bu odam hazrati payg'ambarimizdan eng ko'p hadislarni rivoyat qilgan beshinchi odam ulug' odam shu zot aytadilar hazrati payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hijr o'lkasiga yetganlarida vodiysiga yetganlarida sahobalarga dedilar mana ollohni g'azabi kelgan o'lkaga kirmanglar kirsanglar yig'lab kiringlar yig'lay olmasanglar kirmanglar ularga yetgan narsa sizga tegib o'tishdan qo'rqaman deganlarni imom al buxoriy keltiryaptilar sharhi hozirgi saudiya arabistoni podshohligida hijr degan oblasть bor viloyat bor endi hozir biz viloyat deb aytyapmizu aslida hududi o'zbekistonni hududidan katta shunaqa katta joy hijr degani toshloq degani toshloq o'lka demak tog' olti lanshafti shunaqa shu o'lka haqida gap ketyapti bu o'lkadagi gap bu hijr degan o'lkada Od degan samud degan bahiybatlar yashagan ekan bilmadim bularni bo'yi 30 metrmidi 15 metrmidi uni hech kim bilmaydi xullas bu haligi ruscha qilib aytganday velikanlar bahaybatlar bizga oh o'xshab loy changallab imorat qilmas ekan bular tog'larni toshlarni yo'nib o'shalarning ichida yashar ekan hozir ham insoniyat hayron nima apparat bilan yo'ngan buni bunaqa aniqlikni qanaqa topgan hech kim bilmaydi shular haqida gap ketayotgan ekan shularni o'lkasiga kirmanglar kirsanglar yig'lab kiringlar yig'lab kiringlar bu od degan samud degan bahaybatlar o'zi bahaybat aqli zo'r zo'r texnologiyalarga ega bo'lgan ekan bular lekin bular noshukurlik qilgan ekan bir birini qonini to'kkan ekan ollohdan kelgan payg'ambarlarga iymon keltirishmagan ekan payg'ambarlarni o'ldirishgan ekan ollohim balo yuborgan ekanku haligi ota buva aytardi o't balosidan suv balosidan deb shamol balosi yomon ekan shamol yuborgan ekan birortasini qo'ymasdan qirgan ekan g'orga berkinsa g'ordan olib chiqib qirgan ekan endi qanaqa shamol bo'lgani uni hech kim bilmaydi o'shalar haqida gap ketyapti kirmanglar kirsanglar yig'lab kiringlar yig'lay olmasanglar kirmanglar odamzodni ham g'alati odati bor qilmagin degan ishni qiladigan odati bor shu joyni o'rab qo'ygan harbiylar qo'riqlaydi katta qilib yozib qo'ygan kirish mumkin emas deb shunga o'nta student kiradiyu bittasi jinni bo'lib chiqadi qolgan to'qqiztasi hali ham chiqmagan ularga yetgan narsa sizga tegib ketishdan qo'rqaman bu nima degani bu fayzlik joy bepay joy degan narsa bor ekan fayzlik deb azizlar o'tgan payg'ambarlar o'tgan mo'minlar musulmonlar yashagan joyni fayzlik der ekan bepayz kasofat deb harom xarish bo'lgan Allohning g'azabi kelgan joylarni bepayz der ekan demak birinchi odob joy tanlashda bu narsaga e'tibor berish kerak ekan qani o'zi bu joyda nima bo'lgan o'zi tarixda Ano, italiyada pompeo degan shahar bor ali erkaklar erkaklarga yotgan ayollar ayollarga yotgan tepasida vulqon otilib yer yutgan odamlar o'sha yerda yotibdi isroilda o'lik degan dengiz bor tegizda lut alayhi alayhissalomni qavmi yotibdi birodarlar o'shanaqa joylarga borib bo'lmaydi o'shanaqa joylardan imorat qilib bo'lmaydi mana birinchi masala ikkinchisi endi 12 ikkita masalasi bor eng jiddiy jiddiy katta kattalarini aytamiz ikkinchi masala imoratni qurish imorat qurishda ham ikkita masala birinchisi qibla qiblaga oldinglarni qilmanglar qiblaga orqanglarni qilmanglar qiblaga boshinglarni yoki oyog'inglarni uzatmanglar debdilar bunga ko'ra imorat qurayotganda mana shu narsaga e'tibor beradi masalan spalniy tasavvur qiling mana shu spalniy ro'paramiz qibla qanaqa yotadi qiblaga nisbatan qiblaga to'g'ri turgan holatingizda mana shunday to'g'rim qibla bo'lsa o'ng yelkam tomonga boshni uzataman chap yelka tomonga oyoqni uzataman o'likni ham tirikni ham shunaqa yotqizadi tualetda tualetda buni teskarisi tualet qilish uchun hojat tashkil qilish uchun hojatxonaga kirib olasiz qiblaga to'g'ri turib olasiz mana shu qiblaga to'g'ri turgan holatingizda mana shunday qiblaga to'g'ri turgan bo'lsam bunday o'ng yelkamni qiblaga buraman shunda hojatni to'g'ri tashkil qilgan bo'laman qiblaga to'g'ri turib o'ng yelkani qiblaga buradi xommom tualet spalnik shu şu masalalarni shunga to'g'irlab qiladi bu nima degani bu shofiiy mazhabida Hanbali mazhabida o'rtada devor bo'lsa o'rtada parda bo'lsa boshni oyoqni uzatsa bo'ladi degan bizda mumkin emas devor bo'lsa ham parda bo'lsa ham bu bir ikkinchi odobi imoratdagi ikkinchi odob imom al buxoriydan al azab al mufrad asarlaridan لو اطلع عليك رجل بغير اذن فخصفته بحصات ففقاته عينه فلا عليك جناح ياكي باشقا شرا اسلوب بلان كيغان معناسي حرامينغا براو كيرب كيلسا حرامينغا براو كيرب كيلسا رخصاتينسيز رخصاتينسيز ياكي حرامينغا كاللاسيني تيقسا جهلين چيقيب كيتسا يو tosh otsang ko'zini chiqarib qo'ysang senga gunoh yozilmaydi deganlar sharhi haram degani begona erkakni begona odamni kirishi mumkin emas, qarashi mumkin emas, kuzatishi mumkin emas bo'lgan joyni otini haram deydi kirish mumkin emas begona odamni. kuzatishi ham mumkin emas kallasini tiqishi ham mumkin emas. hatto bolalarga ham mumkin emas er xotinchilik qiladigan xonaga bolalarni kirishi ham mumkin emas kirsa taqillatib kirishi kerak otajon kirsam maylimi onajon kirsam maylimi bu degani nima degani xohlang ikki etaj quring imoratni xohlang o'n etaj quring sharti bitta qo'shnini haramini tomosha qiladigan ish bo'lmasligi kerak ana bu iboratdagi <laughs> asosiy odob hisoblanadi bitta misol keltiraman mana shu o'zimizni chig'atoyda bor o ha, xastimomda bor esshaharda bor buyogi kamolonda bor samarqandda buxoroda ham shunaqa shu o'ttizinchi qirqinchi yillargacha oldingi asrni o'ttizinchi qirqinchi yillargacha qurilgan imoratlarga e'tibor bering birortasini ko'chaga qaragan derazasi yo'q hech e'tibor berganmisizlar shunga birorta imoratni ko'chaga qaragan derazasi yo'q va birodarlar ota buva bilgan deraza qo'yishni oyna qo'yishni bilgan bu yerda bitta gap bor ekan tashqaridagilar meni haramimni tomosha qilmasin men haramimdan tashqaridagilarni tomosha qilmayin mana odob imoratda mana unga e'tibor beriladi bu ikkinchisi bu uchinchi masala shu bilan yakun qilamiz juda katta mavzu bu uchinchi masala La tajalu buyutakum quburo deganlari haqida ya'ni uylaringizni qabristonlarga aylantirib qo'ymang uylaringizni qabristonga aylantirib qo'ymang ma'nosi ollohi tabarakva taolo ummati muhammadga sollallohu alayhi vasallamga hamma joyni sajdagoh qilib bergan hamma joyda namoz o'qisa o'ladi ikkita joyda namoz o'qib bo'lmaydi bittasi halol tualetda o'qib bo'lmaydi ikkinchisi qabr bu yerdagi gap uyingizni qabristonga aylantirib qo'ymang deganlari uyingizda namoz o'qib turing uyingizda azon aytib turing qabristonga o'xshab qolmasin deganlari ekan bunga ko'ra uchta odob bor birinchisi odam o'zini uyiga kirganda salom berib kiradi salom berganda assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh deb kiradi uyiga chunki salom ollohning ismidir ikkinchidan bomdodda masalan yettida o'qilsa oltiyu yigirmada azon aytilsa ulamo aytganki ikki rakat sunnatini uyingda o'qib chiqib ketgin degan uyda ham namoz bo'lib turishi kerak uchinchisi jin ajina masalasi mana shunisi muhim mana shunisini eshitinglar mələşinə abdulloh ibn umar abdulloh ibn masud roziyallohu anhuma aytadilar qisqaroq qilib aytamiz vaqt e'tiboriga ko'ra tarjimani o'zini sharqini o'zini aytamiz hazrati payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bilan madinani vodiylaridan yurib borar edik deb boshlanadi rivoyat menga rasululloh bir chiziqni chizdilar yerga bunday chizib turib ey abdulloh buyog'iga o'tmang dedilar o'zlari kirib ketdilar bir zamonda chiqdilar yo rasululloh namuncha qolib ketdingiz hazrat janobimiz shu mazmunlarni marhamat qildilar bu joyda jinlar kelib menga iymon keltirishdi ular mendan va'da talab etishdi va men ulardan va'da talab etdim ular menga va'da berishdi va men ularga va'da berdim sharhi insonlar bilan payg'ambar jinlar e, bilan payg'ambarimizni o'rtalarida договор bo'lgan ekan shartnoma bo'lgan ekan o'sha haqida gap ketyapti Ya Rasululloh, ular sizdan nima deb va'da talab qilishdi siz ulardan nima deb va'da talab qildingiz ular mendan va'da talab qilishdi ey ollohning rasuli ummatingizni insoniyatni nomidan bizga va'da bering so'z bering ummatlaringiz bizni xo'raklarga peshob qilmasinlar deyishdi men va'da berdim dedilar sharhi choyni shamasi bir ovqatni yuvindisi ikki olovlarni kuli uch molni qo'yni odamni tezagi to'rt kul beshinchisi suyak go'shtlardan qolgan suyak shama yuvindi ho'p suyak tezak ana keyin beshinchisi kul olovdan qolgan kul birodarlar beshta narsaga tupurgan odam beshta narsaga peshob qilgan odam jin chalmasdan qolmas ekan shama degani nima degani shama bu shama anai daraxt tagiga to'kib yuborsa o'g'it bo'lib ketadi a bu yuvindi degani nima u ikki metr kovlab qo'ysangiz <laughs> yigirma yilga yetadi vey birodarlar bolalarni jin ajina deb qo'rqitmayluk odobni o'rgataylik shamani axlatga tashamasin kulga tupurmasin u suyaklarga tupurmasin peshob qilmasin jinchalar ekan keyin e'tibor <laughs> bersanglar <laughs> issiq suvga yuvadi idishlarni sef boradi sep borib <laughs> bo'lmaydi jinlarni ustiga tushishi mumkin bir joyga to'kib qo'ya qol o'shani uzoqqa sepma bir chumolimi bir jonzotni ustiga tushishi mumkinmi mumkin jillarni ham ustiga tushishi mumkin mana unisini eshiting bu bo'lgan voqealar o'zimizni kelasda Savhozbar. abdurahmonov degan sovxoz bor sovxoz bor edi abdurahmonov der edi shu de. shopoizdan chiqqan o'zimizni shopoizdan chiqqan asli olmoslik dehqonlar ekan uyda bir voqea bo'ldi 2002 ming yillar edi birdan hamma narsa yonaveradi hamma narsa yonaveradi shunaqa yonadiki eri xotin bechora bolalari bilan bitta ustidagi kiyim bilan haligi domovoy qolibdi pasport hamma narsa yonib ketgan shunaqa yonganki xaлоdilniklarni narsalarini olib chiqib hovlini o'rtasiga qo'yib qo'ygan to'kka suqilmagan холодилник hovlini o'rtasida yonib ketyapti xullas uni choralarini qildik oxiri joyiga keltirdik aytmoqchimizki o'sha eski imorat bor ekan oldingi egasi sotgan ekan bular <laughs> yangi ko'chib kelishgan ekan o'sha imoratni <laughs> buzgan ekan bular <laughs> birodarlar <laughs> eski imoratlarni buzayotganda daraxtlarni kesayotganda e'lon qilinadi bir peshanimi bolg'animi olib kelib taqillatib ey birodarlar bu yerdan ko'chinglar biz bu yetni buzamiz deyiladi mana shu narsalarni e'lon qilmasdan oldin buzib bo'lmaydi to'g'ri tushuninglar bizdan ham boshqa jonzotlar bor Ya rasulalloh siz ulardan nima deb va'da talab qildingiz men ulardan va'da talab qildim olloh yaratgan holatingizda odamlarga ummatimga ko'rinmang dedim ular xop ya rasululloh yaratilgan holatimizda ko'rinmaymiz deyishdi işte. ma'nosi jinlarni Alloh yaratgan holatda biz ko'rsak yuragimiz yorilib ketar ekan ilonga o'xshab qushga o'xshab mushukka o'xshab eshakka o'xshab ko'rinishini sababi shu şu ekan shuning uchun duch kelgan hayvonni o'ldirib bo'lmaydi shariatda o'ldirishga buyurilgan hayvonlar bor eng qizig'i jinlar o'ldirilgan o'ldirilishi kerak bo'lgan hayvonlarni qiyofasiga kirmaydi masalan kalamush o'ldirishga buyurilgan sichqon kalamush ikkinchisi qutirgan it uchinchisi quzg'un o'laksaxo'r burgutni quzg'un deydigan turi bor ekan to'rtinchisi boyo'g'li uchib kelsa haydasangiz ketmasa o'ldiriladi sariq kasal tarqatar ekan u jonivor beshinchisi chayon oltinchisi ilon chiqsa tanisangiz zaharlik bo'lsa o'ldiriladi hozir yettinchisi ham kirgan uni ichiga yettinchisi ana afg'on qush borku qorashaxshaq uni ham kirgizishgan patvoga jinlar mana shu hayvonlarni shakliga kirmas ekan qolgan hayvonlarni o'ldirish mumkin emas ekan mana unaqa gaplar bor keragi yo'q jin ajina deb qo'rqitmang odamni uyingizda azon aytib turaylik ekan namoz o'qib ok turaylik ekan mana shunaqangi muhim masalalar bor ekan